Assalomu alaykum, hurmatli gruppa, hurmatli fasadniy g'isht ishqibozlari, hurmatli klientlar. Mana bizni g'isht mahsulotlarimiz tayyor. Mana tabiiy tuproqdan bo'ladi. Mana loyimiz pishadi. Ertaga, Xudo xohlasa, bundan g'isht chiqadi. Mana yapaloq g'ishimiz. Bunga, hop, naqsh berasizlar, shakl berasizlar. 12ga 25. Hop, bunimiz parket. Bu ham 6ga 25 и облицовка g'ishimiz, bu standart. Mana. Mana bu yerda mana xom g'ishimiz. Xudo xohlasa, ertaga bu yerga olov yoqamiz. Xudo xohlasa, pishib, bu kishi ham tayyor bo'ladi inshaalloh. Mahsulotimiz tayyor bo'ladi. Mana parketlarimiz tayyor. Mana 500-700 kvadrat parketlarimiz tayyor. Kelib bemalol zakaz qilib olib ketishingiz mumkin. Tayyorlari ham bor. Mana bu yerda mana pishgan mahsulotimiz, mana pishgan, tayyor. Tayyor mana. Kimgadir shunaqa fasadni ishqibozlarga shu g'ishtlardan kerak bo'lsa, bemalol mana shu yuqoridagi telefonlarga murojaat qilishingiz mumkin. Hop, manzilimiz, hop, Yangi Qo'rg'on, Rovut qishlog'ida. Rovut qishlog'ida.